Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UPG Kometa. Bugungi do'stlar, akkauntimiz yangi edi. Shuning uchun mana ko'rib chiqamiz. Bonus RPlar solingan. Biz bo'lmasa o'yinimizga ketdik. Давай. Olish ekan o'rayni. Yaqinimizdan 17 chalar bor. Stringchani bosamiz. Hozir ham to'xtamaymiz. Mana shu kartalarga pul tayyorlasalaring, biz ham sizlar olg'a kuchayamiz va string to'xtatmaymiz. Давай, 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 давай. Sezon RP bonus pas sovrin yo'li o'raman. Короче, sizlar ana shu kartaga pul tashlaversang, UC Open Casechalarni bosamiz jigarlar. Sizlarni faqat bittagina yordamlaring kutadi. Bot orqalanyapti. Давай. Onangiz qotyapti-da. Chiqib ketdi, короче, o'yin bo'lmadi. Hepimiz Pes mayda. Короче, telefonni almashtiramiz yaqinda. 1-2 oy ichida. Katta iPadchalarga almashtirib, ana open case'lar qilamiz. Faqat sizlarni yordamlaring kerak. Men ham yangiman, yangi streamer. Sizlarni quvvatlaring bilan yoraveramiz. Sizlarga ishonaman. TD o'ynasam TDni qo'yaman. Ko'yitganman. Endi bo'ladi. Agar men bilan o'ynaydiganlar bo'lsa, hozir ID'imni ko'rsan, shunga bemalol durja tayyorlasang bo'ladi va birga bir o'ynaymiz. Mana hozir chiqadi. Mana ID'miz. O'zi 64 ozgincha qolibdi. Maza qilib. Sizlar yordamlaringda shu kolleksiyamizni 41 mi 42 qilishimiz kerak. Kolleksiyani. O 40 41 qilishimiz kerak. Aza bo'ladi. Короче, emotsiyalar emotsiya ham ajali. Qisqasi Bam. O'zinglar ham bilasizlar bu qanaqa emotsiyani X-kashimdan keyin edi. Kiyimlari ko'paygan. Mana shu akkauntimiz TD'ni streamchilikni qilamiz, давай. Sizlarga ishonaman. Meni quvvatlab turasizlar. Yarashamiz, друзья. Ishonaman, jigarlar. Shu kartalarga pul tayyorlayversanlar, 100 donat qilib, akkauntimizni kuchaytirib, strimda bosardik. Mana shularni ham 3 ta, 4 ta qilib, ледник ni qilib, anaqa strimda bosib, mana kayf qilib o'ynab. Причем mazzayu. Keyin agar kim ko'p, agar mana shu videomiz 100 mingta layk yig'sa, akkaunt qo'yamiz. U akkaunt нормальный akkaunt bo'ladi. Так, u akkauntni mana PUBG yangi qanday o'ynasa bo'ladi, uni ham ko'rsataman. Hozir emas faqat. Mazza qilib keyin bosamiz, jigarlar. Iltimos, sizlardan mana shu kartalarga pul tayyorlab, kuch quvvatni bersanglar, mazza qilib open case'lar qilib tashlaymiz, biz ham zo'r bo'lib ketamiz. Ishonaman, obunachilar. Men sizlarga juda qat'iy ishonaman. Iltimos, sizlardan obuna va layk, mana shu kartalarga pullar tayyorlashni so'rab qolaman. Bo'lmasam biza xayr, sizlar bilan yana o'ynaymiz. Hozir TDMga hech kim yo'q. Agar mana shu IDga shunday tayyorlab qo'ysalaring, birga bir o'ynaymiz. Nima deymiz? Videomiz tugadi. Yangi akkauntlar olamiz va shularni sizlarga обзор ni qilamiz. Buni обзор ni qiladigan bo'lsak, mayli deb inventarga kirsak, kiyimlardan o'zlaring ko'rlaring, boya kaskaga mana shuncha kalla mifiklari bor, X kostyumniki bor, 17 RP. Так, ko'ziga qizil bo'g'ich. Maskaga bitta mifik maska bor, u ham sezonniki. Skinadan TDMZ qilib bemalol o'ynashlar mumkin. TDMZ ham qilamiz, вообще нормальный ikkita mifik ryukzak. Так, ходок. Bip ham qaytib qolsa kerak yana, bilmadim, PUBG aksiya qo'rib. Bipni ham qo'rsa yomon zo'r narsa bo'ladi. Biz ham open case qilamiz, UCcha to'lsa, sizlar yordam qilsalaring bo'ldi, jigarlar. Sizlar yordam qilib UC taylab, anaqa UC taylasalaring, mana yerdan cho'q olmish UC jon o'zim. Mana shu yergacha kelsa, хотя бы mana shu yergacha kelsa, нормально mana shu yergacha. Sovrin yo'llanamiz, hammasini olamiz, sizlarga hammasini ko'rsatamiz. Sizlar bilan xayr, sizlar bilan UPG Kameta. Nikingiz nimaga bunaqa desangiz, akkaunt yangi bo'lgani uchun shunaqa. Iltimos, sizlardan mana прокачка larni ko'rsatsak. Kuch quvvat bersalaring. Mana shu yerdagi прокачка ледник ni mana shu ледник ni to'rt qilamiz, azizlar. Bitta material kerak. Qancha kun kutdim, yig'olmadim. Keyin tapilkalarni ham ko'tarib, ko'tarib zo'r qilamiz. Faqat sizlardan obuna va layk kutaman. Bo'lmasa sizlar bilan xayr.